Xandaq müşriklər kelishigi yaqin kavlab bo'lindi. Xandaqning chuqurligi qancha edi? Eni qancha edi? Uzunligi qancha edi? Chuqurligi shunday kavlandiki, uning ichiga tushib qolgan insonni chiqishligi og'ir bo'lsin, ya'ni chiqa olmasin. Eni shunday bir enlik qilib kavlandiki, otlar sakrab o'ta olmaydigan bo'lishi kerak. Faqatgina bir sara asl otlar bo'lsa, faqat shular o'tishi mumkinligi. Endi uzunligi esa Madinaning shimolini to'laligicha egallagan edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Xandaqni kavlayotganlarida sahobalari bilan bir arabiy keldi, islomni qabul qildi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam undan isming nima deb so'radi. U Ju'ayl dedi, ya'ni bir hasharotni nomini aytdi. Payg'ambarimiz bu xunuk ism ekan, buni o'zgartir dedi. Sen bugundan boshlab amirsan dedi. Arabiy ha, bugundan boshlab men amirman dedi. Va mana shu bo'lgan ishni sahobalar nashid qilishdi. Sammahu ba'da Ju'aylin amro va kana li yawmil ba'si zohra. Yana sahobalar Xandaq kavlashlikda nashid aytishar ekan, Qubo masjidi va Masjidun Nabaviyni qurayotganda aytgan nashidlarni aytishar edi. Allohumma la aysha illa aysha al-akhira faghfir lil ansori wal muhajira. Abdulloh ibn Ravoha bu nashidga yana qo'shib Vallohi lavlallohi mahtadayna va la tasaddaqna va la sallayna fanzilan sakinata alayna va sabbit al-aqdama illa qayda. Mana shunday qilib sahobalar nashida aytib Xandaqni nihoyasiga yetkazishdi. Musulmonlar ishonishdi. Lekin munofiqlar, fosiqlar aytishdiki, "Abu ichimizda biz dushmanda ko'pligidan xavotirda, qo'rquvda, qattiqligidan qazoi hojatga bemalol borib kela olmayapmiz-u. Abu Muhammad bizga g'ururni, o dunyodagi katta mamlakatlarni g'alaba qilishlikni va'da qilyapti." Alloh taolo nima dedi ularning so'zi haqida? Astaydu billah, "Iz yaqulul munafiquna vallazina fi qulubihim marad, ma va'adana Allohu va rasuluhu illa g'urura." O'shanda munofiqlar va dillarida maraz bo'lgan kimsalar Alloh va uning payg'ambari bizlarga faqat yolg'on va'da qilgan ekanlar deya boshladilar. Musulmonlar ishonishdi. Mana shu Xandaq voqeasidan bor yo'g'i 9 yil o'tib, ya'ni mana shu bashorat aytilgan paytda musulmonlar eng tang ahvolda edi. Dushmanlari ko'p. Bularning adad musulmonlarning adadlari oz. Ikki tomondan xavotir, och, qo'rquv, sovuq, hatto kiyim kechak ham yetarli bo'lmasdan qiyin holatda turganda payg'ambarimiz dunyodagi eng katta ikkita mamlakatni fath qilishni va'da qilganini ishonishdi. Ana shu futuhotlar bor yo'g'i 9-10 yildan keyin amalga oshdi. 14-chi yili bundan 9 yil o'tgandan keyin Yarmuk ma'rakasi sodir bo'ldi. Rum mag'zum bo'ldi. Musulmonlar Rum saltanatini yengdi. Ana shu aytilgan vaqtdan 10 yil o'tib, Hijratning 15-chi yilida esa Fors bilan hal qiluvchi bo'lgan Qodisiya ma'rakasi yuz berdi. Va mana shu ma'rakada musulmonlar g'olib bo'lishdi. Iroq va Forsning boshqa yerlari musulmonlarning qo'liga o'tdi. Hech kim o'ylamagan edi. Hech kim o'ylamagan edi, qandaydir 9-10 yildan keyin butun yer yuzidagi qudratli bo'lgan mamlakatlar musulmonlarga taslim bo'lishdi. Xandaq nihoyasiga yetib bo'ldi, mushriklar kelishdi. Xandaqni ko'rib hayron bo'lishdi. Abu Sufyon Xandaqni ko'rgandan keyin, "Vallohi bu hilani arablar bilmaydi" dedi. Har tomon yurib ko'rishdi. Madinaga kiriladigan shimol tomon to'laligicha Xandaq bilan to'silgan edi. Mushriklar Xandaqni ana shu Uhud tog'i tomonga joylashlikdan boshqa chora topolmadi. Abu Sufyon chora yo'qligini ko'rib turib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga odam jo'natdi. "Ey Muhammad, qo'rqdingmi Xandaqga olib olsan? Qo'rqdingmi?" Rasululloh javob berdi, "Urush hila. O'ta olasang o't" dedi. Lekin o'tishlikka biror bir chorasi, asbobi yo'q. Quraysh mushriklarining oldida faqatgina ikkita yo'l turardi. Birinchisi yo Xandaqni oxlab o'tishlik yoki musulmonlarning orqa tomonida turgan Banu Qurayzani o'zlari tomonga og'dirib, musulmonlarga ular orqa tomondan hujum qilsa, musulmonlarni mana shu yo'l bilan yengish mumkin edi. Yo Banu Qurayzani o'z tomonga og'dirish yoki Xandaqni oxlab o'tishlik. Musulmonlar Xandaqni himoya qilib turgan musulmonlarning adadi 3000 kishi edi.
Düşmanın koşunu ise 10.000'den ziyadeydi. Yani bunu katta adattaki koşun, Müslümanlarını Handak'ta bir tamamına da avarak durup, ikinci tamamına da ötüp geçişliği mümkün oldu. Çünkü Resulullah s.a.v. 3.000 kişiye tınımsız ravişte, Handak'ın hemen kısmını korulup duruşuydu, büyürdü. Abu Sufyan nima iş qilishi haqida fikr qildi. Chunki Xandaqni oxlab o'tolmayapti. Demak, yagona chora qilyapti, Banu Qurayza yahudlarini payg'ambarimiz bilan qilgan sulhiga xiyonat qilib, musulmonlarga hujum qilishlikka ko'ndirishlik kerak edi. Madinada payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qolgan ayol va bolalarni bitta qo'rg'onga, bitta qalaga jamlab qo'ygan edi. Erkaklarning hammasi Xandaqni himoya qilishlikka chiqqanligi sababli ularni oldida deyarli erkaklar qolmagan edi. Faqat yosh katta kishilar jang qilishlikka quvvati bo'lmagan odamlar qolgan edi. Abu Sufyan Banu Qurayzaga odam yuborish haqida fikr qildida, kimni yuboradi? O'zi bilan birga kelgan yahudlarni jo'natadi. Ular ham yahudi, Banu Qurayza ham yahudiylar. Mana shu Xandaq g'azotini, to'dalarni yig'ilishiga sabab bo'lgan Banu Nazirning sayyidi Haya ibn Ahtabni Abu Sufyan chaqirdi. Hamda unga sen borib Banu Qurayzani bizga yordam berishga ko'ndirsang, ishimiz oson hal bo'ladi dedi. Haya ibn Ahtab aylanib o'tib Banu Qurayza qal'asiga yetib bordi. Banu Qurayzaga yetib borganida Banu Qurayzaning sayyidi Ka'b ibn As'adni chaqirib, u bilan gaplashmoqchi bo'ldi. Ka'b ibn Asad uni chaqirig'iga javob bermadi. Yo'q dedi, sen bilan gaplashmayman dedi. Hayay aytdi, ey Ka'b, sen so'zimga quloq solib qo'y xolos. Keyin nima qilsang qil, faqat quloq solib qo'y dedi. Ka'b ibn Asad aqlli odam edi. Agar uni gapiga kirsa, u albatta xiyonat qil deb keldi. Maqsadini biladi. Agar uni aytganiga kiradigan bo'lsa, gapiga kirsa, Banu Qurayzaga xuddi Banu Nazirning kuni tushligidan qo'rqdida, seni kuningga o'xshab kunim bo'lib qolishingni xohlamayman. Xullas, har qancha harakat qilmasin, Ka'b ibn Asad Hayayga javob bermadi. Oxiri Hayay ibn Ahtab qilgan hiylasi shu bo'ldiki, sen dedi Ka'bga, dasturxoningdagi ozgina ovqatingni mendan qizg'anyapsan dedi. Sen baxilsan dedi. Mana shu gap Ka'bga ta'sir qildi. Odamlar meni baxil deyishmasin dedi-da, kirgizinglar dedi. Shunday qilib Banu Qurayzani oldiga Haya ibn Ahtab keldi. Kelib sayyidlarni yig'ilishligini talab qildi, yig'ilishdi. U ularga men sizlarga azizlikni olib keldim. Men sizlarga sharafni olib keldim. Arablarni sayyidlarini yig'ib keldim. Qurayshni, G'atafonni, Banu Sulaymni, Ahobishni butun arablarni olib keldim. 10 ming qo'shinni olib keldim. Muhammad bilan sug'ni buzinglar. Muhammad sizlarga nima qilib beradi deb ularga shu gapini takrorlayverdi. Banu Qurayzani sayyidlari rozi bo'lishdi. Ka'b ibn Asad bunga rozi emas edi. Lekin sixi ostida majbur bo'ldi. Shart turishida payg'ambarimiz bilan Banu Qurayza o'rtasidagi sulh qog'ozga yozib ilib qo'yilgan edi. Qog'oz olib yutib tashlashdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Banu Qurayzani doimiy ravishda qilayotgan harakatlarini kuzatib turgan edi. Odam jo'natardi, ulardan xabar olib turardi. Bu safar payg'ambarimiz Sa'd ibn Mu'oz va Sa'd ibn Uboda roziyallohu anhumo ansorlarning sayyidlari. Sizlar boringlar, Banu Qurayzadan xabar olib kelinglar. Agar ular ahdini buzmasdan turishgan bo'lsa, ya'ni ular va'da berishgan edi. Orqa tomondan xotirjam bo'lay Muhammad, biz senga qarshi qanday harakat qilmaymiz deyishgan edi. Agar shu ahdida turgan bo'lsa, kelib ochiq e'lon qilinglar, hamma eshitsin dedi. Yo agar xiyonat qilgan bo'lsa, menga bir kelib bir ishora qilinglar, men tushunib olay shu ishoradan dedi. Bu ikki ansori Banu Qurayzani yeriga borganida, ular bilan so'zlashmoqchi bo'lganida Banu Qurayza yahudlari ularni qattiq haqorat qilishni boshladi. Shunda o'rtamizda ahd bor, kelishuv bor, sulh bor dedi, hech qanday ahdam, sulh ham yo'q dedi. Xiyonat qilganliklarini ochiq aytishdi. Sa'd ibn Ubodah roziyallohu anhu chidamadida ularni ham so'kishni boshladi. Sa'd ibn Mu'oz, ey Sa'd to'xtang dedi. Endi bular bilan biz o'rtamizda bo'ladigan ish so'kishlik bilan bitmaydi dedi. Ya'ni xiyonat qilishdimi, endi so'kishlik bilan ish bitmaydi dedi.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga qaytib kelishdi ikki sahoba. Endi xiyonatda aytish kerak. Payg'ambarimiz shunga aytganki, agar sulhda turgan bo'lsa, e'lon qilinglar. Agar xiyonat qilishgan bo'lsa, ishora qilib qo'yinglar dedi. Bu sahobalar nima qilishdi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qanday xabar bilan keldilar dedi. Adl va qora ya Rasululloh dedi. Adl va qora ya Rasululloh. Ya'ni avvalgi darslarimizda aytib o'tdik. Adl va qora ikkita kofir qabilalar musulmonlarning ichidan sahobalarni oldavat ketib qatl qilishgan edi. Ya'ni musulmon bo'ldik deb bu sahobalarga omonlik berdi deb va'dalarni berib turib xiyonat qilgan edi. Ya'ni adl va qora ya Rasululloh, ya'ni xiyonat dedi. Payg'ambarimiz buni eshitib turib Allohu akbar, abshiru bin nasr. Allohu akbar, g'alaba muborak bo'lsin dedi sahobalarga. Ko'pchilik tushunmadi. Xabar. Chunki Rasululloh Allohu akbar deyaptimi? Demak, ular ahdida turib tikan degan shunchaga bordi. Lekin bu xabar uzoq turmadi maxfiy. Fosh bo'lib ketdi. Banu Qurayza orqadan xiyonat qilganligi musulmon qo'shini o'rtasida yoyilganidan keyin bu juda bir salbiy, qattiq bir ta'sirni ko'rsatdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldida turgan munofiqlar kelib, "Yo Rasululloh, uyimiz orqa tomoni ochiq edi. Inna buyutana avro." Shu orqa tomondan hujum bo'lib qolsa, ayollarimizni, bolalarimizni himoya qilishimiz kerak. Ruxsat bering dedi, payg'ambarimiz javob beradi. Ularni ketganligidan ta'sirlanib, juda ko'pchilik musulmonlar ham ketib qolishdi. Banu Qurayzani qilgan bu xoinona ishini oqibatida payg'ambarimizni oldida turgan 3000 askardan 2700tasi qaytib ketdi. 10dan 9i qaytib ketdi. Payg'ambarimiz bilan Xandaqda oldi bor yo'g'i 300ta sahoba qoldi. Banu Qurayza xiyonat qilganidan keyin birinchi qilmoqchi bo'lgan ishi Madinada qolgan ayol va bolalarni asir qilib olib kelmoqchi bo'lishdi. Chunki bilishardi, erkaklar hammasi o'sha Xandaqda himoyasida. Ayollarni va bolalarni to'plab qo'ygan bir qalani ham bilishardi. Birinchi bo'lib kelinglar, shularni asir qilib olib ketaylik, cho'ri qilib deyishdi. Bir qancha josuslarni ana shu qal'a tomonga qarab jo'natishdi. Bu josuslar qala yaqin joyga kelishdi-da, ichidan bitta odamni jo'natishdi. Borib, bilib kel, erkaklar bormi, yo'qmi. Bu josus sekin berkinib ketayotganda uni qal'ada turgan payg'ambarimizning ammasi Sofiya binti Abdul Muttolib roziyallohu anha ko'rib qoladi. Ya'ni kelyapti. Agar hozir kelib qo'rg'onda himoya qiladigan erkaklar yo'qligini bilsa, hujum qilib olib ketishligini bildi. Va shoshilib pastda turgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shoiri Hasson ibn Sobitni oldiga tushdi. 70 dan o'tib qolgan u kishining yoshi. Hasson dedi. Uni josus qatl qildi. Agar qatl qilmasang, xabarni bilib ketadigan bo'lsa, musibat bo'ladi dedi. Hasson roziyallohu anhu qariq odam edi. Men dedi, jang qila olmayman, qarib qoldim, kuchim yetmaydi dedi. Shunda mana shu sahobiya ayol urush libosini kiydi, belini mahkam chigdi va qo'liga katta bir ustunni olib, ana shu josus keladigan yo'lda poylab berkinib turdi. Haligi josus sekin berkinib kelyapti, to'satdan shunday yashiringan joydan chiqdi-da, qo'lidagi soy bilan boshiga bir chopdi. Josus yiqilib tushdi. Xanjarni oldida boshini tanasidan shunday ajratdi, kallasini bu yoqqa sudradi. So'ngra qal'ani ustiga chiqib turib, sheriklarini kelishini kutib turgan yahudiylar qarab kallani shunday uloqtirdi. Kalla ularni oldiga tushganda ular, "Ha, qal'ada to'ldir erkaklar bor ekan" dedi. Va ayollarga hujum qilishlikdan, bolalarga hujum qilishlik fikridan qaytib ketishdi. Mana shu sahobiy ayolni qilgan qahramonona ishi bilan Madinadagi ayol va bolalar omonda qolishdi. Ya'ni o'zida bo'lgan bir shijoat borki, o'g'li Zubayrga bergan bu ayol. Zubayrni avvalmi tarbiya qilgan onasi edi. Shuning uchun bolalarni onalari tarbiya qiladi. Qamal og'irlashdi, chunki 3000 ta odamning 2700tasi ketib qolgandan keyin albatta musulmonlarga bu holat og'irdi. Mushriklar har qanadaqasiga Xandaqdan oqlab o'tishga harakat qilishdi, musulmonlar esa qaytarib turishar edi. Holat nihoyatda og'ir bo'ldi musulmonlarga, birodarlar, chunki oldida 10 ming qo'shin, ularning ro'parasida bor yo'q 300 ta odam turibdi. Bular qorni och, adadlari oz, sovuq, qo'rquv ikki tomondan orqadan Banu Qurayza hujum qilishligi mumkin. Bu shunday bir tang, qiyin holat bo'ldiki, Alloh taolo bu haqida oyatlar nozil qildi. Astagfirullah. Izja'ukum min fawqikum.
va min asfala minkum va iz zaghatil absar va balagatil qulubul hanajir va tazunnuna billahi zununa. O'shanda ular sizlarning yuqori tomoningizdan ham sizlardan quyiroq tomondan ham bostirib kelgan edilar. O'shanda ko'zlar tinib, yuraklar bo'g'izlarga tiqilib qolgan va sizlar Alloh haqida turli gumonlar qila boshlagan edinglar. Ya'ni ko'zlar tingan qo'rquvdan, yuraklar bo'g'izga tiqilib qolgan. Bu oyatlarni mazmunini, bu oyatlarning haqiqatini shu joyda turgan sahobalar yaxshi bilishgan. Eng qiyin holat bo'ldi. Va har qancha qiyin bo'lmasin, orqasiga qaytdi birodarlar. Xohlagan paytda mushriklar bu yoqqa o'tishi mumkin fursat bo'lib qolsa va xohlagan lahzada orqadan Banu Qurayza hujum qilishi mumkin. Musulmonlar qaysi tomondan musibat kelishligini bilmasdan xavotir qo'rquvda turardi. Bir necha kun davom etdi mana shunday bir holat. So'ngra mushriklarning bahodirlaridan, pahlavonlardan 5 kishi asl otlarni mingani, sar otlarni minishganida Xandaqda tor joyni topishdi-da, oxlab musulmonlar tomonga o'tishdi. 5tasi. Bular Ikrimat ibn Abi Jahl, Amr ibn Wud, Nawfal ibn Abdullah ibn Muawiya, Barar ibn Hattob va Hubayra ibn Abi Wahblar. Beshalasi ham mushriklarni bahodirlari, pahlavonlari. Musulmonlar tomonga o'tishdi. Man yubarif. Kim jang qiladi? Yakka-yakka kim chiqadi? Birinchi bo'lib mushriklarni pahlavonlaridan Amr ibn Wud oldiga chiqdi. Chiqib turib kim chiqadi yakka-yakka dedi. Musulmonlar sen kimsan deb so'rashganida Amr ibn Wudman dedi. Hech kim chiqmadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kim unga qarshi chiqadi dedi. Hech kim chiqmadi. Amr ibn Wud johiliyatdagi yengilmagan jangchilardan edi. Yoshi deyiladi 80 ga kirgan 3 kundir. Ana shu kuni 80 ga kirgan lekin quvvatni cho'qqisi dedi. Odamlar faqat ismidan qo'rqib qochishar edi, jang qilishligidan emas. Nomini aytsa odamlar qo'rqar edi. Hatto musulmonlarning bahodirlari ham chiqishlikdan, uni mahoratlidan, uni mohirligidan qo'rqishdi. Amr ibn Wudman dedi. Payg'ambarimiz "Man yaxruj lahu" dedi. Kim unga qarshi chiqadi dedi. Ali ibn Abi Talib, "Men ya Rasululloh" dedi. 24 yo 25 yoshda edi. Va urushdan qabr ko'pam mohir emas. Payg'ambarimiz yoshi ulug'roq, jangda bir mohirroq bo'lgan odamni chiqishligini kutdi. Ikkinchi marta payg'ambarimiz "Man yaxruj lahu" dedi. Ali roziyallohu anhu "Men ya Rasululloh" dedi. "Ey Ali, o'tiring" dedi. Uchinchi marta payg'ambarimiz "Man yaxruj lahu" kim chiqadi unga qarshi dedi. Uchinchi marta ham Ali "Men ya Rasululloh" dedi. Payg'ambarimiz xavotir olayotibdiki, "Ey Ali, u sizni qattiqlik qo'yishdan xavotirdaman" dedi. Rasulullohki Amr ibn Wudni mohirligidan xavotirda. "Ya Rasululloh, inshaalloh men uni qatl qilaman" dedi. "Chiqing" dedi. 24 ga kirgan Ali 80 ga kirib, quvvatda cho'qqisida turgan, hali biror marta yengilmagan mushriklarni botiri Amr ibn Wudni oldiga chiqdi. Ali roziyallohu anhu piyoda chiqdi. Amr ibn Wud zo'r ot ustida o'tiribdi. Amr Ali roziyallohu anhuga qarab "Kimsan?" dedi. Dedi, "Men Aliman" dedi. Amr "Ali ibn Muoviyamisan?" dedi. "Yo'q, Ali ibn Abi Tolibman" dedi. Ya'ni Abu Tolibni arablar o'rtasida hurmati baland edi. Amrni tanirdi, Amrni but Abu Tolib tanirdi. "Sen birodarimni bolasi ekansan. Ey bola, qayt orqangga" dedi. "Sendan ko'ra yosh kattaroq chiqsin" dedi. Ya'ni xolamayman men seni o'ldirishlik dedi. Ali roziyallohu anhu aytdiki, "Ey Amr, menga yetib kelishicha, menga xabar berishlaricha, agar senga ikkita ishdan bittasini tanlashlik taklif qilinsa, bittasini albatta tanlarkansan" dedi. "Ha" dedi. "Men senga ikkita narsani taklif qilaman" dedi. "Ikkita narsadan bittasini tanla" dedi. Amr nima dedi? "Birinchisi islomga kir" dedi. "Allohdan o'zga iloh yo'q va Muhammad uning payg'ambari ekanligiga guvohlik berdi" dedi. Shu o'rinda ham da'vat. Amr ibn Wud aytdi, "Menga bu narsani hojat yo'q. Men kerak emas" dedi. Ikkinchisini aytdi dedi. "Ikkinchisini" dedi, "An-Nizal" dedi. "Men bilan urush" dedi. Amr ibn Wud aytadi, "Biron kimsa" dedi, "mendan qo'rqmasdan meni yakka-yakka olishga chaqiradi"
Ya'ni yakka-mayakka olishuvga chaqiradigan vaqtgacha yashayman deb o'ylamaganim dedi. Ya'ni hech kim uni yakka-mayakka chaqirmas edi. Bunaqa gapni eshitaman deb o'ylamadim dedi-da, shart otidan tushdi, qilichi bilan otini burib chop tashadi. Nima uchun? Ali piyoda kelgan edi. Ha bu otda o'tiribdi. Jang qilsa to'g'ri bo'lmaydi. Ya'ni izzat nafsi g'ururi balatligidan otini burib chop tashadi-da, ikkalasi ham bir-biriga teng bo'ldi. Ikki qo'shin qarab turibdi. Xandaqda bu tomonida, musulmonlar tomonida Ali bilan Amr o'rtasida jang boshlandi. Ali roziyallohu anhu ustiga Amr ibn Mut qilichini ko'tarib shunday bir qattiq zarba berganida Ali roziyallohu anhu qalqonini qo'ydi. Qalqonni zarba qattiqligidan bo'lib tashadi. Ali roziyallohu anhu orqaga tisarilib ketdi. Ali qalqonsiz qoldi. So'ngra Amrni atrofida aylanishni boshladi. Aylandi, ikkalasi bir-biriga tashlanib shu chang ko'tarildi. Shu darajada bir qattiq jang bo'ldiki, shiddatli chang ko'tarilganligidan ikkalasi ko'rinmay, chang ichida qolib ketishdi. Mushriklar ham ko'rmayapti, musulmonlar ham ko'rmayapti. Mana shunday bir shiddatli jang bir soat davom etdi. Va hamma kuzatib turdi, qani chang tugaganda nima bo'ladi? Shu payt chang ichidan Allohu akbar degan takbir eshitildi. Payg'ambarimiz eshitib, Allohu akbar dedi payg'ambarimiz ham. So'ngra Ali roziyallohu anhu Amr ibn Butni mushriklarni eng nomi chiqqan qahramonini qatl qilib chiqqan. Shunda Amr bilan bu yoqqa o'tgan to'tta pahlavoni Amrni o'lganini ko'rganidan keyin Xandaqdan qochib orqaga qaytishga harakat qilib qoldi. Uchtasi ulgib o'tib ketdi Xandaqdan xulab. To'rtinchisi Nafal ibn Muaviya. U ham qochishlikka harakat qilib qoldi. Zubayr ibn al-Avvam roziyallohu anhu yetib bordi-da otida yelkasiga qilich bilan shunday zarba urdiki, zarbani qattiqligidan yelkaga tushgan qilich otni egarga borib to'xtadi. Mushrikni ikkiga bo'lib tashladi. Muborazaga hech kim o'tmadi qaytib. Shundan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga mushriklar odam jo'natishdi. Ey Muhammad, Amr ibn Ud bilan Nafal ibn Muaviyani jussalarini bizga qaytarib bersanglar, sizlarga 10 ming kumush beramiz deydi. Ya'ni bu ikki kishi nihoyatda bir hurmati baland edi bularni ichida. Payg'ambarimiz aytdi: "Nahnu qawmun la na'kulu thamanal mauta." Biz o'liklarda pulini yeydigan qavm emasmiz deb olib ketinglar dedi. Oborib Xandaqqa tashashdi. Hamda ruxsat berishdi, Xandaq odam ikkalasini ko'tarib ketishdi. E'tibor bering. Musulmonlar faqir, musulmonlar och, musulmonlar iqtisodiy qiyinchilik holatda bo'lsa ham 10 ming kumushni beramiz desa, o'likni pulini biz yemaymiz deb qaytarib berdi. Ya'ni musulmon odamning izzat nafsi qanday bo'lishi kerak? Taqvosi qanday bo'lishi kerak? Mana shunday holatda payg'ambarimiz olmayapti. Ozgina bir qiyinchilik deb haromga qo'lini urib qo'yayotgan, 3-4 so'm kerak bo'lgan paytda protsentga pul olib qo'yayotgan, yo qandaydir bir harom tijoratga qo'l urib qo'yayotgan aka-ukalarimizga aytamizki, rizqingizda bo'lsa, o'sha 10 ming so'm keladi. Haromga uzatsangiz ham, halolga uzatsangiz ham. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mushriklarning birligini sindirmoqchi bo'ldi. Chunki bir qancha qabilalar yig'ilib kelgan, shularda agar birligiga bir zarba bera olsa, musulmonlarga yaxshi bo'ladi. Rasululloh mushriklar tomonga odam jo'natib, G'atafon sayyidlarini payg'ambarimiz oldiga bir kelishligini talab qildi, maxfiy suratda. Mushriklar 10 mingta bo'lsa, mana shu 10 mingta qo'shinning 4 mingi G'atafon qabilasidan, deyarli qo'shinning yarmi. Agar bularni uylariga qaytarib olishlikka payg'ambarimiz yo'l topsa, demak, dushmanning yarmi yo'q bo'ladi. G'atafon sayyidlari xo'p deyishdi va Xandaqqa tushib hech kimga bildirmasdan kelishdi. G'atafon sayyidlari, Uyayda ibn Hisn va boshqalar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga: "Sizlar Madinani tashlab qaytib ketinglar orqalariga" dedi. Uyayda aytdi: "Xo'p, shunday qilamiz. Nima berasan bizga?" Payg'ambarimiz aytdilar: "Men sizlarga Madina xurmosini, bir yillik hosilini 1/4 beraman" dedi. Ya'ni katta miqdordagi bu boylik edi. Uyayda aytdi: "Yo'q" dedi. "Hammasini berasan" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bunga ko'nmadi. O'zi asli g'atafonliklar o'lja deb kelgan. Endi agar o'lja jangi jadasi shunday berilsa, ayni muddao undan tashqari Xandaqdan o'tisha olmayapti, hech narsa qilisha olmayapti ham. Shuning uchun rozi bo'lishdi. Hammasini berasan dedi. Payg'ambarimiz unamadi. Xullas bir qancha bir tortishuvlardan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir yillik xurmoni, mevasini, hosilini
yarmini berishlikka rozi bo'ldi. Xatafonliklar rozi bo'lishdi shu haq evaziga. So'ngra payg'ambarimiz aytdilar, bu ittifoqimizni bitta sharti bor. Ansorlarning roziligini so'rab qo'yishimiz kerak, chunki xurmo ansorlarning bog'idan olinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ansorlarning sayyidlari Sa'd ibn Mu'az va Sa'd ibn Ubodalarni chaqirtirdi. Bu hozir Banu Qurayzadan so'kishib kelgan ikkita sahoba. Payg'ambarimiz bu ikki ansoriga men g'atafonliklarga agar ular ortiga qaytib ketsa Madina xurmosining bir yillik hosilini yarmini berishga va'da qildim dedi. Nima deysizlar dedi. Agar xo'p desanglar bir yillik xurmoni yarmini beramiz, ular ortiga qaytib ketadi dedi. Ansorlarning odobini ko'ring. Shunda Sa'd ibn Mu'az aytdi: "Yo Rasululloh, bu ish rahim dedi. Alloh buyurdimi shuni dedi. Payg'ambarimiz yo'q dedi. Bu ishda o'zingizni bir rag'batingiz bormi? Siz xohlab yaxshi ko'rib qilyapsizmi dedi. Yo'q dedi. Men majburman dedi. Dushmanlarda bir birligini ketkizish uchun mustorman dedi. Shunda Sa'd ibn Mu'az aytdi: "Yo Rasululloh, agar bu ish vahiy bo'lsa, shubhasiz itoat qilamiz dedi. Vahiy bo'lsa bu ishonamiz. Ayoq, agar bu sizni rag'batingiz, xohishingiz bo'lsa, sizni ko'ningiz uchun har qanday ishga tayyormiz deydi. Sizni xafa qilmasligingiz uchun, sizni ko'ningiz uchun har qanday ishni qilamiz. Yo, agar siz makr uchun, hiyla uchun, urush uchun majbur qilayotgan bo'lsangiz, ya Rasululloh, bular deyapti. Ya'ni g'atafonliklar eshitib o'tiribdi Sa'dni javobini, payg'ambarimizga berayotgan javobini. Bular deydi g'atafonliklar. Bizdan bir dona xurmoni ham bekarga olishmasdi. Yo, mehmon qilib yegizardik bekarga, yoki sotar edik. Bu jahiliyatda shunaqa edi. Endi Alloh bizni islom bilan aziz qilgandan keyin biz bekarga beramiz bu xurmoni. Bizni oldimizda ularga faqat qilich bor dedi. Uyaynat ibn Hisn bu ansoriylarning javobini eshitib hayron bo'ldi. 10 mingta qo'shin oldida, Banu Qurayza orqada, adadlari oz musulmonlarda. Shunday qiyin bo'lib tursa ham shunday javob beradi. Osonlikcha taslim bo'lmasligiga ahliyatda Uyaynat ham. Payg'ambarimiz qarab turib, "Ey Uyayna" dedi, "ish sen eshitganda qada dedi. Bo'lmadi" dedi. Va qaytib o'tib, mushriklarning qatorida yana qolishdi. Qamal davom etdi. Birodarlar, Xanda g'azotini qamali 45 kun davom etgan. 1,5 oy. 300 ta odam 10 ming ta odamni oldida turibdi. Har qanaqasiga o'tishga harakat qilishar edi, musulmonlar qaytarib turishdi. Musulmonlar charchaganlari borib damini olar edi, boshqa odam o'rnini egallardi. Hatto ba'zilari uyiga borib kiyimini almashtirib kelib, yaxshiroq tayyorgarlik ko'rib qaytib kelar edi. Sa'd ibn Mu'az roziyallohu anhu uyiga borib, kiyim-binimini almashtirib qaytib kelaman deb borganida Oyisha roziyallohu anha ko'radi u kishini. Qarasa ustida kiygan sovuti mustahkam pishiq bo'lmaydi. Ko'hrak qismi ochiq qolgan bo'ladi. Oyisha onamiz aytadiki, shu yerdan bir xavotirdamanda dedi. Haqiqatan Sa'd ibn Mu'az qaytib keldi, kamon otishlik boshlandi ikki tomondan, ayni ochiq turgan ko'hrayga kamon o'q kelib sayildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga olib kelishganida Rasululloh qo'li bilan sug'urib tashladi, qon otilib chiqishdi boshlar jarohatdan. Har qanday yo'lini qilib ko'rishi qon to'xtamadi. So'ngra payg'ambarimiz temirni oldi, o'tga solib qizitib turib, ko'hrayga bosib kuydirib yarasini to'xtatdi qonini. Kay oxirgi davo degan payg'ambarimiz, lekin payg'ambarimiz qaytargan kay bilan davolashdi. Qon to'xtadi, ozginadan keyin yana otilib ketdi. Payg'ambarimiz yana bir marta temirni olib kuydirib qo'ydi. Qon to'xtadi, keyin yana otilib ketdi baribir. So'ngra payg'ambarimiz Sa'd ibn Mu'azni Madinaga olib borib, Masjidi Nabaviyda davolashlikka buyurdi. U kishi uchun alohida chodir tikib berildi. Masjid ichida ansorlarning ayollaridan bo'lgan Rufayda ismli ayol Sa'd ibn Mu'azni davolab turdi. Islomdagi birinchi mumarriza Rufayda roziyallohu anhu bo'ldi. Mushriklar qamalni cho'zilib ketgandan o'zlari ham qiylanishib, bugun qanday qilib bo'lsa ham o'tishimiz kerak deb shiddat bilan hamma qo'shilib birdamga hujumga o'tdi. Musulmonlar himoyalanishga majbur bo'lishdi. Bir top otliqlar ana shu mushriklar tomonidan orqasidan aylanib u yoqqa bu yoqqa o'tib turishdiki, biror bir fursat topilib qolsa o'tamiz bu yoqqa deb. Payg'ambarimiz ham bir jamoa musulmonlarni o'zi boshqarib, ularni qaytarib turdi. Shu kungi hujum, peshinda boshlangan hujum kun botgandan keyin to'xtadi. Shu darajada tinimsiz bo'ldiki, kun botgandan keyin mushriklar hujumni to'xtatganida Umar ibn Xattob kelib: "Ya Rasululloh, bugun bizni juda qattiq band qilishdi.
asr namozini zo'rg'a shomga yetkazib o'qib oldim dedi. Payg'ambarimiz aytdi, Umar, men asrda hali ham o'qiganim yo'q dedi. Ya'ni ko'ring, 5 daqiqada bir namoz o'qib olsa bo'lardi asr namozini, lekin 5 daqiqa ham rohat olmadi. So'ngra payg'ambarimiz buyurdi, asr namozini o'qimaganlar so'ralganida adadini hayotda katta edi. Ular bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam avval jamlanib, avval asrni o'qidi, keyin shom namozini o'qishdi. Namozni o'qib olib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga qarab turib aytdiki, Allohga qasam dedi. Yer yuzida sizlardan boshqa Allohga ibodat qilayotgan boshqa odam yo'q dedi. So'ngra payg'ambarimiz duo qildi. Allohumma astur avratina va amin ravatina. Allohumma munazzil al-kitob, sari al-hisob, ihzim al-ahzab, Allohumma hizimhum, zalzilhum. Mana shu duosidan keyin Alloh taoloni nusrati keldi. Mana shu duodan keyin Alloh taoloni nusrati keldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, ko'ring, dushmanni to'sishlik uchun xandaqni qazibdi. 300 ta odam bilan tinimsiz 45 kun himoya qilib turdi. Keyin duosini qilyapti. Ya'ni sabab ham qilinyapti, duo ham qilinyapti. Odamlarning hayotini qarasang, bittasini qilayotganini ko'rasan. Yo sababini qilib Alloh bilan ish olmay qo'ygan, faqat mehnat qilayotgan. Yoki duo qilib u o'tirib olganini ko'rasan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ibratsiz bilan bizga insoniy sababda hammasini qilib turib duo qilyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Va duo ijobat bo'ldi. Na'im ibn Mas'ud mushriklar bilan Qurayshdan kelgan, musulmonlarga qarshi kelgan mushrikni qalbiga Alloh taolo shu vaqtda iymonni soldi. 45 kundan beri urushyapti kelib. Alloh taolo o'zi biluvchi zot. Birodarlar qanday qilib nusrat beradi o'zi biladi. Dushmanning ichidan bitta odamga qalbiga iymon berdi. Bu Na'im ibn Mas'ud agar esimizdan chiqmagan bo'lsa, Uhud g'azotiga sabab bo'lgan xabarni shu kishi aytgan edi. Sulayq ismli musulmon bilan Na'im ibn Mas'ud aroq ichib o'tirib, Na'im ibn Mas'ud mast bo'lib karvonning xabarini aytib qo'ygan edi, agar eslasanglar. Ana shu Na'im ibn Mas'ud. Na'im ibn Mas'ud qalbiga Alloh iymon berdi. Musulmonlar tomonga o'tib keldi. Hech kim da'vat qilmadi uni. Allohni xohlagani bo'lar ekan. Shunda keldida payg'ambarimiz bilan uchrashib, "Ya Rasululloh" dedi. "Men sizning diningizga kirdim. Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammadur Rasululloh. Meni islomga kirganimizni bittasiz bilasiz" dedi. "Buyuring, nima qilay?" dedi. "Iymon keltirib ham itoatni qarang. Siz bilan qolaymi yo nima qilay?" dedi. "Enayim 10 mingta qo'shinda oldida 300 ta odam turdi nimayu, 300 bitta odam turdi nima" dedi. Katta ish emas, lekin ularni birligiga bir putur yetkaza olasiz, ularni tarqatib yubora olasiz, shu ishni qiling dedi. Ya'ni qanaqa odam iymon kelyapti-da yana? Ya Rasululloh, unda men yolg'on gapirishim kerak dedi o'di. Urush hila dedi. Bunga o'xshagan joyda mumkin, gapiring dedi. Na'im ibn Mas'ud qaytib mushriklarning qarorgohiga qaytdi. Na'im ibn Mas'ud Qurayshning ichida hurmatli kishi edi. Atafonda ham hurmati balatida, hamda Banu Qurayza bilan bordi keldisi bor edi. Tez-tez Banu Qurayzaning oldiga borib kelardi. Mushriklarning qarorgohida tongini ottirib, Banu Qurayza tomonga aylanib o'tdi. Banu Qurayzaning oldiga bordi, sayyidlarning yig'ilishini talab qildi. Yig'ilishdi, Na'im aytdi. "Meni kimligimni bilasizlar?" dedi. "Bilamiz" deydi. "Muhammadga bo'lgan adovatimni ham bilasizlar?" dedi. "Ha, shubha qilmaymiz bunda" dedi. "Sizlarga bo'lgan do'stligimni ham bilasizlar?" dedi. "Ha" dedi. "Nimaga bu gaplarni aytyapsan?" dedi. Na'im aytdi. "Qavm" dedi, ya'ni ona 10 mingta qo'shin mushriklar. Madinani fath qilishdan noumid bo'lishdi. Ya'ni 45 kunda ololmayapti. Endi orqaga qaytib ketishmoqchi ular dedi. "Agar qaytib ketsa, sizlar Muhammad bilan yolg'iz qolasizlar" dedi. "Muhammad bilan yolg'iz qolsanglar, Muhammadga qarshi quvvatlar yetmaydi" dedi. "Nimani maslahat berasan" dedi. Na'im aytdiki, "Sizlar o'zingizlarga bir kafolat bo'lish uchun Qurayshning 10 ta bir sayyidlaridan o'zingizlarning oldingizda turishini talab qilinglar. Shunda tashab ketmaydi ular sizlar" dedi. "Yaxshi gapni aytding" deydi. "Ma'qul" deydi. Na'im ibn Mas'ud qaytib Qurayshning oldiga bordi. Bitta odamni qilayotgan ishi. Qurayshning sayyidlarini yig'ilishdi, talab qildi, hammasi yig'ilishdi. "Nima deysan" dedi. "Meni kimligimni bilasizlar" dedi. "Bilamiz" dedi. "Muhammadga bo'lgan adovatimni bilasizlar" dedi. "Ha, bilamiz, 45 kundan beri biz bilan jang qilyapsan. Banu Qurayza bilan bo'lgan do'stligimni ham bilasizlar" dedi.
Ha bilamiz dedi. Ha nima gap dedi? Menga xabar keldiki, Banu Qurayza Muhammad bilan sulhini buzganligiga pushaymon eshitdi. Endi ular Muhammadga aytishdi. Ey Muhammad, biz senga Qurayshning sayyidlaridan 10 tasini tutib bersek, sen ularni qatl qilib turib, biz bilan sulhni qaytadan tikkalashlikka rozi bo'lasanmi? Deyishgan ekan Muhammad ha debdi. Endi u sizlardan Banu Qurayza sizlardan 10 ta sayyidlardan berishinglar talab qiladi dedi. Ular aytishki, agar sen haqiqatdan roz gapirayotgan bo'lsang, bu katta ish bo'pti dedi. Abu Sufyon shubha qildi. Abu Sufyon o'zi borib aniqlab kelishni xohladi. Aylanib o'tdi, Banu Qurayzaning oldiga kirdi. Ba'zi rivoyatlarda o'g'lini jo'natdi deydi. Abu Sufyon Banu Qurayzaning oldiga kirgan kecha jumadan shanbaga o'tar kechasi edi. Allohning taqdirini ko'ring. Banu Qurayzaning sayyidlari yig'ilishdi. Abu Sufyon ularga qamal juda ham cho'zilib ketdi. Ertaga biz hujumga o'tishni niyat qilib turibmiz. Biz u tomondan shimoldan, sizlar janub tomondan hujum qilinglar, Muhammadni ishini bir yo'li qilamiz dedi. Ular aytishdi, "Ey Abu Sufyon, ertaga shanba. Shanba kuni biz hech narsa qilmaymiz." Chunki shanba kuni Allohga osiy bo'lganlarda Alloh taolo maymunlarga va to'ng'izlarga aylantirib yuborgan dedi. Abu Sufyon, "To'g'ri bu gapi" dedi xayolida. "Bo'lmasa buni ertasiga" dedi. Yakshanba kuni. Ha bo'pti, uni ertasiga hujum qilamiz, faqat bitta shartimiz bor. Sizlar bizni tashlab ketmasliklari uchun kafolat bo'lish uchun o'zingizlarda sayyidlaringizdan 10 tasini bizga qo'yib ketasizlar dedi. Shunda Abu Sufyon, "Ha, to'g'ri aytgan ekan." Dedi-da, "Mayli, men maslahatlasharman" dedi, qaytib ketdi. Naim ibn Mas'udni mana shu qilgan hilasi bilan mushriklar bilan Banu Qurayza o'rtasidagi ittifoq buzildi. Agar Abu Sufyon aytgandek ikki tomondan teng hujum qilinganida musulmonlarga haqiqatda katta musibat bo'lgan bo'lardi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam bu narsani xabarni eshitib, qalbi bir oz xotirjam bo'ldi, lekin hali xatar turgan edi. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.